Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Agar siz 40 yoshdan oshgan bo'lsangiz, ayniqsa 75, 6 yoki 60 yosh atrofida bo'lsangiz, bu videoni oxirigacha ko'rishingiz shart. Chunki gap shunchaki oddiy yangilik haqida emas. Gap sizning pensiyangiz, ish stajingiz, rasmiy daromadingiz, kelajakda oladigan pulingiz va oilangizning xavfsizligi haqida ketmoqda. Men bugun sizga shov-shuvli sarlavalar o'rtada turgan eng muhim masalani oddiy tilda tushuntirib beraman. Yangi tartiblar va qonunchilikdagi o'zgarishlar natijasida endi men ishlaganman. Hamma biladi degan gapning o'zi yetmaydi. Hujjat, elektron baza, rasmiy to'lov va tasdiq kerak bo'ladi. Iltimos, hozirroq kanalga obuna bo'ling va videoga like bosing. Chunki bunday ma'lumotni vaqtida bilgan odam katta xatodan qutuladi. Bilmagan odam esa pensiya yoshiga kelganda eshikma-eshik yurib, hujjat izlab qolishi mumkin. Men birinchi navbatda shuni aniq aytib qo'ymoqchiman. Bu masalada vahima qilish kerak emas, lekin beparvo bo'lish undan ham xavfli. O'zbekistonda pensiya, nafaqa, ish staji, rasmiy bandlik va soliqlar bo'yicha tartiblar yildan yilga elektron tizimga o'tyapti. Avval odamlar ko'p hollarda mehnat daftarchasi, arxivdan olingan ma'lumotnoma, korxona bergan spravka, guvohlarning ko'rsatmasi yoki eski hujjatlar bilan ish stajini isbotlashga harakat qilardi. Kimdir zavodda, kimdir qurilishda, kimdir bozorda, kimdir yakka tartibda xizmat qilgan. Ko'pchilikda hujjat to'liq emas, ayrim joylar yopilib ketgan, arxiv yo'qolgan, korxona tugatilgan. Ish beruvchi badal to'lamagan bo'lishi mumkin. Endi esa asosiy yo'nalish shunday. Davlat organlari ma'lumotni elektron bazalardan oladi. Soliq organlari, bandlik tizimi, pensiya jamg'armasi, banklar, ish beruvchilar yuborgan hisobotlar, yagona interaktiv davlat xizmatlari portali va boshqa ma'lumotlar bir-biriga bog'lanib bormoqda. Bu nimani anglatadi? Agar sizning ishlagan yillaringiz rasmiy tizimda ko'rinmasa, ertaga pensiya hisob kitobida muammo chiqishi mumkin. Agar ish beruvchi siz uchun ijtimoiy soliq yoki tegishli to'lovlarni rasmiy ko'rsatmagan bo'lsa, bu ham pensiya miqdoriga ta'sir qiladi. Agar maoshingizning yarmi konvertda, yarmi rasmiy berilgan bo'lsa, pensiya hisobida asosan rasmiy qismi ko'riladi. Oldin ko'p odamlar hali vaqt bor, pensiyaga chiqqanda ko'ramiz. Hamma shuncha ishlayapti. Mening xo'jayinim tanish. Mehnat daftarcham bor-ku deb yurardi. Hozir esa men sizga mutaxassis sifatida aytaman. 20 yoshdan keyin har bir yil juda muhim. Chunki aynan shu davrda odamning ish staji, daromadi, sog'ligi, oilaviy majburiyatlari va pensiya huquqi jiddiy ahamiyat kasb etadi. Eng asosiy o'zgarish shuki, rasmiy ma'lumotlarning ahamiyati keskin oshdi. Endi ishlaganman degan gapdan ko'ra, qayerda, qachon, qanday shartnoma bilan, qancha maosh bilan, qaysi to'lovlar to'langan degan savollar muhim. Men ko'p uchratadigan vaziyatni olaylik. Masalan, 52 yoshli erkak 1935 yildan 2005 yilgacha kichik sexda ishlagan. O'sha paytda maosh naqd berilgan. Mehnat daftarchasiga yozuv tushirilmagan yoki sharhlom tushirilgan bo'lsa ham muhr noto'g'ri bosilgan. Korxona hozir yo'q. U odam o'ylaydi, men en yil ishlaganman, pensiyada hisobga olinadi. Lekin amalda u 10 yilni isbotlash uchun arxiv, sobiq ish beruvchi, hujjat, buyruq nusxasi, ish haqi qaydnomasi yoki boshqa dalil izlashiga to'g'ri keladi. Agar topolmasa, bu yillar to'liqdan olinmasligi mumkin. Yana bir misol. 5 yoshli ayol do'konda takasil ishlagan, lekin rasmiy shartnoma qilinmagan. Har oy 3 million so'm olgan, ammo hujjatda u ishchi sifatida umuman ko'rsatilmagan. U bugun yaxshi pul topgandek tuyuladi. Lekin ertaga pensiya hisobida bu 8 yil bo'shliq bo'lib qolishi mumkin. Eng achinarlisi, odam pensiya yoshiga yetganda bu muammoni tuzatish juda qiyin bo'ladi. Chunki guvohlar boshqa joyga ketgan. Ish beruvchi faoliyatini to'xtatgan, eski hujjatlar yo'qolgan bo'lishi mumkin. Yana bir oddiy raqamli misol keltiraman. Tasavvur qiling, 2 kishi 25 yil ishlagan. Birinchi odamning maoshi rasmiy ko'rsatilgan. Ish beruvchi barcha to'lovlarni to'lagan, staj bazada bor. Ikkinchi odam ham xuddi shuncha ishlagan, lekin yili norasmiy bo'lgan, maoshi past ko'rsatilgan. Natijada ular bir xil mehnat qilgan bo'lsa ham pensiya hisobida farq paydo bo'ladi. Birinchisi ko'proq pensiya olishi, ikkinchisi esa nega meniki kam chiqdi deb hayron bo'lishi mumkin. Sababi oddiy, tizim og'zaki gapga emas, hujjat va ma'lumotga qaraydi. Men bu yerda hamma ko'rsin demayman. Lekin ayrim toifadagi odamlar bugunoq o'z holatini tekshirishi kerak. Birinchi toifa 40 yoshdan oshgan va uzoq yillar norasmiy ishlaganlar. Bozor, qurilish,
ustachilik, haydovchilik, savdo, oshxona, tikuvchilik, uy xizmati, mavsumiy ishlar, fermer xo'jaliklari, kichik sexlar bunday joylarda rasmiylashtirish har doim ham to'liq bo'lmagan. Ikkinchi toifa mehnat daftarchasida yozuvlari bor, lekin elektron bazada ko'rinish ko'rinmasligini bilmaydiganlar. Mehnat daftarchasi muhim, lekin undagi har bir yozuv toza, to'g'ri muhrli, buyruq raqam bilan bo'lishi kerak. Ayrimlarda sana noto'g'ri lavozim yozilmagan. Korxona nomi almashgan, muhr o'qilmaydi. Bular pensiya tayinlashda savol tug'dirishi mumkin. Uchinchi toifa chet elda ishlaganlar. Rossiya, Qozog'iston, Turkiya, Koreya yoki boshqa davlatlarda yillar davomida ishlagan yurtdoshlarimiz ko'p. Agar u yerda rasmiy ishlagan bo'lsa, xalqaro shartnomalar, tasdiqlovchi hujjatlar, ish beruvchi ma'lumotnomalari muhim bo'ladi. Agar norasmiy ishlagan bo'lsa, O'zbekistondagi pensiya stajiga avtomatik qo'shiladi deb o'ylash xato. Shuning uchun migratsiyada ishlagan odam albatta hujjatlarni saqlash kerak. Shartnoma, ish haqi varaqasi, soliq to'lovlari, ruxsatnoma, sug'urta raqami, bank tushumlari. 4-toifa ayollar. Ayniqsa farzand parvarishi uyda o'tirgan davr, ishga kirish, chiqish, dekret ta'tili, tug'ruq ta'tili masalalarida hujjatlar juda muhim. Ko'p ayollar 15-20 yil oilaga qaragan, keyin pensiya masalasida stajim yetadimi degan savol bilan keladi. Ayrim davrlar qonunchilikda hisobga olinishi mumkin, ayrimlar esa alohida shartlarga bog'liq. Shuning uchun tug'ilganlik haqidagi guvohnomalar, nikoh hujjatlari, ish joyidan buyruqlar, ta'til hujjatlari saqlanishi kerak. 5-toifa yakka tartibdagi tadbirkorlar, o'zini o'zi band qilganlar, oilaviy korxonada ishlaganlar. Tadbirkorlik qilgan odam men do'kon yuritganman deb o'ylaydi, lekin pensiyavol boshqacha qo'yiladi. Siz ro'yxatdan o'tganmisiz? Faoliyatingiz qaysi davrda bo'lgan? Soliqlar to'langanmi? Ijtimoiy to'lovlar bormi? Agar faqat nomiga ro'yxat bor, to'lovlar to'lanmagan bo'lsa, muammo chiqishi mumkin. Agar siz davlat tashkilotida yoki yirik rasmiy korxonada uzluksiz ishlagan bo'lsangiz, ishga kirish, chiqish buyruqlari bor bo'lsa, maoshingiz rasmiy bo'lsa, soliq va ijtimoiy to'lovlar doimiy yuritilgan bo'lsa, xavf ancha kam. Lekin bu umuman tekshirmang degani emas. Men hatto davlat tashkilotida ishlagan odamga ham shuni tavsiya qilaman. Elektron ma'lumotlaringizni tekshiring, mehnat daftarchangizdagi yozuvlar to'g'riligiga qarang. Pasport ma'lumotlari almashganda bazalarda xatolik bo'lmaganini aniqlang. Ba'zida bitta harf xatosi, eski familiya. Pasport seriyasi almashgani yoki JSH noto'g'ri kiritilgani sababli odamning ma'lumoti boshqa joyda ko'rinmay qoladi. Birinchi tuzoq, rasmiy maoshni juda past ko'rsatish. Ko'p odamlar ish beruvchiga mayli. Kamroq rasmiy qilavering, qolganini naqd bering deydi. Bugun bu qulaydek ko'rinadi, chunki qo'lga ko'proq pul tegayotgandek bo'ladi. Lekin kelajakda pensiya, kredit tarixi, ipoteka, kasallik varaqasi, tug'ruq puli, kompensatsiya, ishsizlik davridagi yordam kabi masalalarda rasmiy maosh hal qiluvchi bo'ladi. Masalan, siz aslida 6 million so'm olasiz, lekin hujjatda 2,5 million ko'rsatilgan. Tizim sizni 6 million olgan deb emas, 5 million olgan deb ko'radi. Bu juda katta farq. Ikkinchi tuzoq, ish beruvchining va'dasiga ishonib shartnomasiz ishlash. Keyin rasmiy qilamiz, hozir sinov muddati, 3 oydan keyin yozamiz. Hamma hujjat tayyorlanyapti degan gaplar bilan yillar o'tib ketadi. Men amaliyotda 7 yil bir joyda ishlagan, lekin birorta shartnomasi bo'lmagan odamlarni ko'rganman. Ishdan ketgach, o'sha ish beruvchi men uni tanimayman desa, odamning qo'lida faqat eski suratlar, telefon yozishmalari va guvohlar qoladi. Bu esa har doim ham yetarli bo'lmaydi. 3-tuzoq, arxiga beparvo qarash. Eski korxonalar tugatilganda hujjatlar arxiga topshirilishi kerak. Lekin hamma joyda bu ideal bajarilmagan. Shuning uchun agar siz 1990 yillar yoki 2000 yillarning boshida ishlagan bo'lsangiz, hozirdan o'sha davr bo'yicha ma'lumotnoma olishga harakat qiling. Pensiyaga chiqishga 10 yil bor deb kutmang. Bugun bor hujjat 10 yildan keyin yo'qolib ketishi mumkin. 4-tuzoq, familiya o'zgarishi. Bu ayniqsa ayollarda ko'p uchraydi. Qiz familiyasi bilan ishlagan, keyin turmushga chiqib familiya o'zgargan, keyin pasport yangilangan. Agar hujjatlar bir-biriga bog'lanmasa, tizimda uzilish paydo bo'lishi mumkin. Shuning uchun nikoh guvohnomasi, familiya o'zgargani tasdiqlovchi hujjat, eski pasport nusxalari bo'lsa, ularni saqlang. 5-tuzoq, pensiya jamg'armasi o'zi topib oladi deb o'ylashi. Davlat organlari ko'p ma'lumotni o'zlari oladi.
Lekin bazada xato bo'lsa, yo'q ma'lumotni hech kim o'ylab topmaydi. Siz o'zingiz manfaatdor shaxssiz. Sizning pensiyangiz sizga kerak ish beruvchiga emas, qo'shniga emas. Shuning uchun nazoratni o'zingiz qilishingiz kerak. Endi eng muhim qismga keldik. Men sizga aniq qadamlarni aytaman. Birinchi qadam, shaxsiy hujjatlaringizni bir joyga yig'ing. Pasport yoki ID karta, JSHIR, mehnat daftarchasi, diplom, harbiy bilet, nikoh guvohnomasi, farzandlarning tug'ilganlik guvohnomalari, ishga kirish va ishdan bo'shash buyruqlari nusxalari, eski shartnomalar, maosh ma'lumotnomalari, soliq to'lovlari, tadbirkorlik guvohnomalari hammasini alohida papkaga soling. Telefoningizga skaner qilib, elektron nusxasini ham saqlang. Faqat telefonda emas, flashka yoki bulutli xotirada ham saqlash yaxshi. Ikkinchi qadam, rasmiy ish joyingizdan ma'lumot oling. Kadrlar bo'limiga kirib, sizning ishga qachon kirganingiz, lavozimingiz, mehnat shartnomangiz, buyruqlar, maosh rasmiy yuritilayotgani haqida tekshirib oling. Meni bazaga kiritganmisizlar? Mehnat shartnomam elektron tizimda bormi? Soliq hisobotida men ko'rsatilganmanmi? deb so'rashdan uyalmang. Bu sizning qonuniy huquqingiz. Uchinchi qadam, yagona interaktiv davlat xizmatlari portali yoki tegishli davlat xizmatlari markazi orqali o'zingiz haqingizdagi ma'lumotlarni tekshiring. Agar internetdan foydalanishni bilmasangiz, farzandingizdan, nabirangizdan, ishonchli yaqin insoningizdan yordam so'rang. Lekin parol va shaxsiy ma'lumotlaringizni begona odamga bermang. Davlat xizmatlari markaziga borib. Maslahatchidan yo'l yo'riq so'rashingiz ham mumkin. 4-qadam. Agar eski ish joyingiz yopilgan bo'lsa, arxivga murojaat qiling. Murojaatda aniq yozing. Men falon yildan falon yilgacha falon korxonada ishlaganman. Menga ish stajim va ish haqimni tasdiqlovchi arxiv ma'lumotnomasi kerak. Iloji bo'lsa, korxonaning eski nomi, manzili bo'limi, lavozimingiz, taxminiy yillar, rahbarning familiyasi. Mehnat daftarchasidagi yozuv nusxasini qo'shing. Qanchalik aniq yozsangiz, hujjat topilishi shunchalik oson bo'ladi. 5-qadam, agar norasmiy ishlayotgan bo'lsangiz, bugunoq ish beruvchi bilan gaplashing. Meni rasmiylashtiring, mehnat shartnomasi tuzing, maoshimni hujjat to'g'ri ko'rsating deb talab qiling. Bu janjal qilish degani emas, bu o'z kelajagingizni himoya qilish degani. Agar ish beruvchi mutlaqo rozi bo'lmasa, siz juda jiddiy tanlov oldasiz. Bugun naqd pulmi yoki ertangi huquqmi? Men ekspert sifatida aytaman, uzoq muddatda rasmiylik har doim foydaliroq. 6-qadam. Chet elda ishlayotgan bo'lsangiz yoki ishlagan bo'lsangiz, hujjatlarni to'plang. Ish shartnomasi, ruxsatnoma, soliq to'lovlari, sug'urta badallari, bank orqali olingan maosh, ish beruvchi ma'lumotnomasi, tarjima qilingan va tasdiqlangan nusxalar kerak bo'lishi mumkin. Hujjatlarni keyin olaman demang. Chet eldan qaytgach eski ish beruvchini topish ancha qiyin bo'ladi. 7-qadam. Pensiya yoshiga yaqinlashgan bo'lsangiz, oldindan maslahat oling. Erkaklar va ayollar uchun pensiya shartlari, yosh staj imtiyozli davrlar, nogironlik holati, bo'g'uvchisini yo'qotganlik, zararli ish sharoitlari, harbiy xizmat, farzand parvarishi kabi masalalar turlicha bo'lishi mumkin. Shuning uchun 2 yil oldin emas, kamida 5 yil oldin holatingizni tekshirgan ma'qul. Agar staj yetmayotgan bo'lsa, uni rasmiy ish orqali to'ldirish imkoniyati bo'ladi. Agar sizda xatolik bo'lsa, og'zaki yuravermang. Yozma murojaat qiling. Murojaatda ism familiyangiz, JSHIR, telefon raqamingiz, manzilingiz, muammo mohiyati va talabingiz aniq bo'lsin. Masalan, mening 2006 yillarda ishlagan davrim elektron bazada ko'rinmayapti. Ushbu davrni tasdiqlash uchun arxiv ma'lumotnomasini olishda yordam berishingizni so'rayman deb yozish mumkin. Yoki mehnat daftarchamda falon korxona bo'yicha yozuv mavjud, lekin pensiya hisob kitobida inobatga olinmagan. Mazkur holatni qayta ko'rib chiqishingizni so'rayman deb yoziladi. Murojaatni Davlat xizmatlari markazi, tegishli pensiya bo'limi, arxiv idorasi, soliq organi, bandlik bo'limi yoki ish beruvchining o'ziga berishingiz mumkin. Har bir murojaatdan nusxa saqlang. Qabul qilingan sana ro'yxat raqami kim qabul qilgani muhim. Chunki keyin javob kechiksa yoki masala hal bo'lmasa, sizda dalil bo'ladi. Agar ish beruvchi sizni rasmiylashtirmagan bo'lsa, avval tinch yo'l bilan yozma murojaat qiling. Men falon sanadan beri amalda ishlayapman. Mehnat munosabatlarini rasmiylashtirishni so'rayman deb yozing. Agar natija bo'lmasa, mehnat inspeksiyasi yoki vakolatli organlarga murojaat qilish mumkin. Lekin har bir holatda dalil kerak. Ish jadvali
yozishmalar, guvohlar to'lovlar, kirish chiqish qaydlari topshiriqlar. Bugungi gapning asosiy mazmuni shuki, 65 yoshdagi har bir o'zbekistonlik o'z ishtaji rasmiy daromadi va hujjatlarini hozirdan tekshirishi kerak. Qonunchilik va tartiblar elektronlashib boryapti. Bu yaxshi tomoni bilan adolatni kuchaytiradi. Lekin hujjatsiz yurgan odamlar uchun katta muammo tug'diradi. Norasmiy ish, past ko'rsatilgan maosh, yo'qolgan arxiv, noto'g'ri yozilgan mehnat daftarchasi, chet eldagi hujjatsiz mehnat. Bularning hammasi ertaga pensiya miqdoriga ta'sir qilishi mumkin. Men sizdan iltimos qilaman. Bu videoni ko'rib qo'yib, yana eski hayotga qaytmang. Bugun hech bo'lmasa bitta ish qiling. Hujjatlaringizni tekshiring. Ish joyingizdan ma'lumot oling, elektron bazani ko'ring yoki arxivga so'rov yuboring. Agar ota-onangiz, aka-ukangiz, opa-singlingiz, qo'shningiz 40 yoshdan oshgan bo'lsa, ularga ham ayting. Ko'p odamlar aynan vaqtida ogohlantirilmagani uchun keyin qiynaladi. Kommentariyada yozing. Sizda ish staji, pensiya, mehnat daftarchasi yoki rasmiylashtirish bo'yicha muammo bormi? Men keyingi videolarda eng ko'p berilgan savollarga alohida javob beraman. Videoga like bosing, kanalga obuna bo'ling va bu ma'lumotni yaqinlaringizga yuboring. Chunki bugun qilingan tekshiruv ertaga sizni katta yo'qotishdan saqlab qolishi mumkin.